Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mirzo Ulug'bek Bultur Bag'dod xalifasi inom qilib yuborgan arabiy oq bedovida xayolga cho'mib borardi. Amir Jondor bilan Amir Sultonshoh Barlos boshchiligidagi Xirovul qismlar qo'shindan ilgarilab ketgan bir necha tuman chap qanot va qalb lashkari orqada kelar, lashkarning ketidan aslaha ortilgan tuya va xachirlar, bakovullar bilan saroy mahramlarining soyabon aravalari sudralib kelardi. Butun qo'shin bir ikki tumandan oshmasa ham keng dasht lashkarga to'lib ketganga o'xshar, sipohlar son sanoqsiz tuyular, otlarning kishnashi, eshak va xachirlarning hangrashi, tuyalarning bo'kirishi yer u ko'kni larzaga solgan edi. Odatda bunday yurishlarda a'lo hazratni o'rab oladigan amirlar, tuman boshliqlari va muqarrab us sultonlar bugun bir muncha orqada kelar, go'yo Mirzo Ulug'bekning xayolini buzishni istamas edilar. Yolg'iz shahzoda Abdulaziz ustiga yo'lbars terisi yopingan badaviy arg'umog'ini achchiq qamchilab dam oldinga, dam yon verdagi qirlarga choptirib chiqar, u o'zini betashvish, beparvo ko'rsatishga urinar, lekin allaqanday xastalik cho'kkan ko'zlari bejo chaqnar, qalbi sarosimada ekani qonsiz so'nik yuzida shundoq aks etib turardi. Lekin Mirzo Ulug'bek o'g'liga qaramas, u hamon notinch xayollar girdobida to'lg'anar edi. Jayxon safaridan qaytganidan beri qantarib qo'yilgan arabiy oq bedov kumush suvlig'ini chaynab betoqat talpinar, deb sinib yulqinar, bu keng dashtda qushday uchqisi kelardi. Oq bedov yulqinib sakraganida uning peshonasidagi kokiliga bog'langan tilla qo'ng'iroqchalar, nafis jiringlar, kumush egarga taqilgan nozik halqachalar ajib ovozlar chiqarib shaldirar, lekin Mirzo Ulug'bek bularning hech birini eshitmas, u hatto suyukli oq bedovi yulqinib oldinga talpinayotganini ham sezmas, faqat o'zi payqamagani holda qo'lidagi ipak tizginni mahkam ushlab o'tirardi. Avvalgi kuni kechasi g'amanduqdan uyqusi qochgan Mirzo Ulug'bek eski kitoblarni varaqlab o'tirib, g'aroyib bir hikoyatga ko'zi tushdi. Kunlardan bir kuni dong'i olamga ketgan Hind podshosi o'zining eng yaqin mahramlari bilan ovga chiqqanmish. Mahramlari orasida yolg'iz o'g'li ham bor ekan. Podsho yelkasiga suyukli qora burgutini qo'ndirib, daryo yoqalab ot choptirib borar ekan. Orqada amirlar va navkarlar chopib kelarkan. Podsho uzoqlashib ketayotganini ko'rgan navkarlardan biri, "Podshohi olam, to'xtang, bu to'qaylar xatarli, qamishzorlarda yo'lbars bor", deb qichqiribdi. Lekin podsho uning gapiga quloq solmay, oldinga intilibdi. Arg'imog'iga achchiq qamchi bosib to'qayzorga ot soldirib ketibdi. Banogoh ot tuyoqlari tagidan ikkita tillarang tulki chiqib qochibdi. Podsho arg'imog'ining boshini qo'yib quvib borarkan, tulkilar oldin to'rttaga, keyin sakkiztaga aylangan, ba'zilari go'yo uni mazah qilayotganday boshlarini burib tirjaygan emish. Shunda podsho darg'azab bo'lib, qanot qoqib talpingan suyukli burgutini qo'yib yuboribdi. Lekin osmonga chiqqan suyukli burguti ot tuyoqlari ostida jilpanglagan tulkilarga emas, uning o'ziga hamla qilibdi. Podsho jon achchig'ida xanjarini sug'urib olib, burgutga o'qtalibdi. Ammo burgut chap berib, uning o'ng ko'zini o'yib olibdi-yu, chap ko'ziga chang solibdi. Podsho dodlab, yolg'iz ko'zi bilan qarasa, qora burgut emas, qora libos kiyib, burgut qiyofasiga kirgan o'z farzandi bo'lib chiqibdi. Mana ikki kun bo'ldi. Bu hikoyat xayolidan ko'tarilmaydi. Hozir ham shu hikoyatni o'ylab borarkan, nechundir bundan chorak asr muqaddam Qipchoq xoni Baroxxon unga qarshi bosh ko'tarib chiqqanida ko'rgan yomon bir tushi esiga tushdi. Bu tushi Sayxun bo'ylarida, Yassi va Sig'noq shaharlari uchun bo'lgan jang-u jadalda ro'yobga chiqqan edi. Mana o'sha tushni ko'rganiga salkam chorak asr o'tdi, lekin hanuzgacha esidan chiqmaydi. Yoshi 15 ga to'lmasdanoq
Mavaraunnahr taxtiga o'tirgan Mirzo Ulug'bek go'yo Yassi shahrida Pir Murshid Yassaviy maqbarasi tepasida o'ynab yurarmish. To'g'rirog'i, nosuyukli xotini O'g'a begimdan qochib, maqbara tepasiga chiqib olganmish. Xitoyi ipak matolarga o'rangan, quloqlariga og'ir hindu ziraklari, qo'llariga Bag'dodi oltin bilaguzuklar taqqan, burni puchuq, xunuk O'g'a begim Mirzo Ulug'bekni quvib, daxmaning tepasiga chiqarmish, etagiga yopishib, zino qilishga da'vat etarmish. Shunda Mirzo Ulug'bek o'zini lojuvard gumbaz ustidan pastga otarmish, lekin yerga qulab tushmas emish, nogahon qanot paydo qilib, qush bo'lib uchib ketarmish. Ammo O'g'a begim ham kalqatga aylanib, uni yana ta'qib qilarmish. Mirzo Ulug'bek o'zini yassi bog'lariga urarmish, lekin kalxat qiyofasiga kirgan O'g'a begim darhol bog'lar ustida paydo bo'larmish. Mirzo Ulug'bek undan qochib, yana lojuvard gumbaz tepasiga qo'narmish. Shunda qabrdan bobosi Amir Temurning o'ktam ovozi yangrar emish. Hoy shahzodayi valaxtim Muhammad Tarag'ay, qayga qochirsen? To'xta. Mirzo Ulug'bek qarasa, qabr ustida jannat makon Pir Murshid emas, bobosi Amir Temur turar emish. Egnida qora mavut chakmon, boshida uchi nayzasimon mis dubulg'a, belidagi kamarida oltin sopli qilich. Bobosi qovog'ini solib, darg'azab bo'lib turarmish. Sulton Muhammad Tarag'ay dermish u, qovog'i yozilmay. Men seni 14 yashar chog'ingda Mavaraunnahr taxtiga o'tkazganimda umidim shu edimi? Qani aytchi, Mavaraunnahr sultoni, men bu dashta azimda Hoja Ahmad Yassaviyga bu maqbarai muazzamni nechun qurdirdim? Murodim ne edi manim? Uni hamisha erkalab gapiradigan bobosining tovushidagi bu qahr Mirzo Ulug'bekni seskantirsa ham o'zini bosib javob berarmish. Bu maqbarai muazzamni qurdirishdan muddaoingiz ul Pir Murshid Hoja Ahmad Yassaviy hazratlarining pokiza ruhini shod etmoqdir qiblagoh. Ha, pokiza ruhlarni shod etmoq deb kularmish Amir Temur. Bu maqbarani tiklamoqdan yana bir murodim, birlamchi qora xalqni, ikkilamchi oltin o'rda ila qalmoq va dashta qipchoq xoqonlarini titratmoq edi. Notinch qora xalq bu daxmai muazzamni ko'rib dahshatga tushsin, tunu kun tiz cho'kib tavof qilsin. Eski g'animlarim bo'lmish oltin o'rda ila qalmoq xoqonlari esa mening sarhadim shu mahobatli maqbara ekanini bilib daf bo'lsin. Ani bosib o'tmoqdan hayiqsin deb barpo etgan edim buni. Attang, oltin taxtimni senga ishonib topshirganimda ne bo'ldi? Ana pastga qara. Quzg'un Baroqbek suvorilari shaharni zabt etar, bu muqaddas dargohni toptar, xor qilar. Bobosi qaltiroq bosib, qisiq ko'zlarida o't chaqnab, shaharga imo qilarmish. Mirzo Ulug'bek qarasa, atrofidagi shahar ko'chalarida, ikki yoni rasta mavzelarda qalmoq bashara suvorilar, oysimon egri qilichlarni o'ynatgan yasovullar suron solib o't o'ynatishar. Uylarga o't qo'yishar, hamma yoq dud va yong'in ichida qolgan emish. Mavaraunnahr o't ichida qoldi, baqirarmish bobosi. Sen esa bu orsiz xotining bilan bu mozor ustida besharm hayo o'ynashib yurarsen. Bilib qo'y, boshinga bu tojni men qo'ndirgan edim. Men olib tashlayman. Yo bu badxohlarni sarhadimdan daf etasen, yo tojimni qaytarib berasen. Amir Temur qahr bilan unga tomon yurarmish. Mirzo Ulug'bek dahshatga tushib, orqaga tisarlarmish. U go'yo asfalasofinga qulayotganday bo'lib uyg'onib ketdi. Lekin o'shanda uni bu mudhish tushdan ham ko'ra ko'proq hayratga solgan narsa shu bo'ldiki, tong paytida olis yassidan uning huzuriga 10 nafar yigit arz qilib keldi. Sayxun sohilida ko'chmanchilik qilib yurgan Baroqbek Botir Yassi va Sig'noq shaharlarini zabt etib, shahar tevaragidagi gulday qishloqlarni talon-taroj qilgan emish. Hayratga tushgan Mirzo Ulug'bek o'sha zahoti yog lashkar to'plab Baroqxonga qarshi yurish boshladi. Shu shoshqaloqlik sabab bo'ldimi, boshqami, Sig'noq yonida Sayxun bo'ylarida bo'lgan suronli jangda ko'rgan tushi ro'yobga chiqdi. Agar tunda ala qushchi aytgan qalandar qarnoqiy o'z yigitlari bilan dashta qipchoqlar safiga
yorib kirib, otaning jilovidan tortib olib chiqib ketmaganida Mirzo Ulug'bek ehtimol o'z g'animi Baroqbek qo'liga asir tushib, sharmandayi sharmisor bo'lardi. Yo Rabbi, unda u tush, bu safar bu hikoyat, undagidan ham dahshatli hikoyat. Bir ko'zini o'yib olib, ikkinchi ko'ziga chang solgan qora burgut. Ish qilib o'zing shafe bo'lg'ay sen, Xudovandi Karim. Mana bir hafta bo'ldiki, u har kecha zoyicha ko'radi. Yulduzlar harakatini kuzatib, o'z taqdirini bilmoqni istaydi. Lekin aniq bir fikrga kela olmaydi. Ilgari sutday oydin ko'rinadigan narsalar endi allaqanday tuman bilan o'ralgan. Yo ko'k unga o'z sirlarini ochishni tilamas, yo uning aql ko'zgusi xiralashib qolgan. Miyasi g'ovlab ketgan Mirzo Ulug'bek boshini ko'tarib yon veriga qaradi. Oftob ko'rinmas, osmonni qora bulut qoplab olgan edi. Dalalar va adirlarda, o'rib olingan bug'doyzorlarda, hatto olis yaqindagi bog'larda biron bir odam qorasi ko'zga chalinmas, hatto qirlarda mollar ham ko'rinmas edi. Go'yo Mirzo Ulug'bek lashkari emas, talanchi qo'shin bostirib kelayotganday, tirik jon borki, bari qochib in-iniga kirib ketgan. Ha, fuqaro bobosi Amir Temur davridayoq jang-jadaldan bezgan, yuragi zirqirab qolgan. Bu qo'shin yo'lni changitib, qir va adirlarni podaday qoplab ketayotgan bu lashkar kimniki? Ma'rifatparvar shoh Mirzo Ulug'beknikimi, yo shahzoda Abdullatifnikimi, yo boshqa bir beshafqat xoqonning bosqinchi suvorilarimi? Fuqaro buni bilgisi kelmaydi. U urushdan charchagan. Shohlarning qatlo qirg'inidan bezgan. Mirzo Ulug'bek og'ir xo'rsinib oldinga, ko'kimtir tuman orasida elas-elas ko'zga chalingan tog'larga tikildi. Ilgarilab ketgan qo'shin ko'rinmas, faqat oldindagi yassi qir va adirlarda ot o'ynatib yurgan suvorilar guruhi ko'zga chalinar edi xolos. Ko'kimtir tuman orasidan elas-elas ko'ringan dovon ortida ajdodlarning yurti yotibdi. Rahmatlik bobosi Amir Temur ham, Mirzo Ulug'bek ham ko'hna keshga bo'lakcha mehr qo'ygan edi. Keshda Amir Temur hukmi bilan barpo bo'lgan Oqsaroy daxmasida Barlos urug'i zodagonlarining hoki yotibdi. Bobosi Amir Temur birlamchi Dorul Saltana Samarqandni obod qilgan bo'lsa, ikkilamchi o'z ona shahri Keshni obod qildirgan, tuman orasidan bazor ko'rinib turgan dovon etagida esa odam kirsa adashib qoladigan bog'i bihishni barpo qildirgan edi. Chindan ham bihishtga o'xshagan bu boqqa olis Mirsiya xurmolariyu xushbo'y Xitoy olmalarini, Hindistondan esa ajoyib banan daraxtlarini keltirib o'stirgan edi. Bog'da tog' etagidagi xushbo'y archazorlarda shoxlari qulochga sig'maydigan oq arxarlar, o'ynoqi kiyikchalar, ko'zlari ma'sum oxular gala-gala bo'lib yurardi. Tiniq, shaffof buloqlarda oq marmardan yasalgan hovuzlarda oltin baliqchalar suzardi. Bobosi Temur qiyin safarlardan charchab qaytganida aksariyat shu bog'da xordiq chiqarar, tog' yonbag'ridagi xushbo'y archazorlarda ovqilar, xorijiy ulus elchilarini hayratga soluvchi shohona ziyofatlar, ma'rakalar o'tkazardi. Kim bilsin, hozir bu bog'da uning qo'shini turibdimi, yo shahzoda Abdullatifning lashkari zabt etib, hamma yoqni payxon qilmoqdami? Boya peshinda Amir Sultonshohdan xabar olgani ketgan suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir hanuzgacha qaytmadi. Kimdir orqasidan kelib, uning tizzasiga qo'lini qo'ydi. A'lo hazratlari, af etsinlar, qo'nmoq darkor, namozi asr qazo bo'lur. Oftob botgan bo'lsa kerak, tevaray qorong'ilashib qolgan, havo sovib yana kechagiday etni junjiktiruvchi izg'irin boshlangan edi. Mirzo Ulug'bekning ko'zi shahzoda Abdulazizga tushdi. Boya ot o'ynatib yurgan shahzoda endi qunduz yoqali suvsar postaniga o'ranib, otda g'ujanak bo'lib o'tirardi. U az ro'zi azaldan shunday
دمشاد خورملکتن آلمگه سغمه حول قده دمغم اندخکت چومب مجنون صفت بولب قالده. سرایبان قیده دید اولوغبیک اغلگه. تخت مقا فرمان بیر. سال اوتمه ارقده ناغاره تاوشی ینگرده. لشکر کته یولنگ اکی تاماندگی یلنگلیکده توختده. اونلیک و یزلیکلرگه بولنگن خوشن هر جایده توختب گلخن یاقب اوقات پشرشگه تتنده. هواده تیزک و شواق هیده انقب ازغرننگ سووق نفسنه خیال باس کنده بولده. الو حضرتلرنگ یوز کشیلیگ ایپک سراپردسنه یولنگ سول تاماندگی قراخچی تیپه دیگن قرنگ ایتگیگه تکشده. اوندن پس راخته سرای مخرملرنگ چادرلره تکلده. بکاورلر سکساول یاقب نیزدن اوزن سخلرگه بوتون بوتون نمتلرنه قدب کباب پشرشگه کرششده. عادتده بونده یورشلرده کشقرولاره برچه امرلر، بیکلر، یورشده اشتراک ایتگن سرکردلر و ارکان دولتلر اعلا حضرتلرنین 100 کشلیک ایپک چادرگه تکلیف قلنریده. بکاورلر دسترخانگه این یخش تاوملر تارتشر، آلتین کاسالرده باده و قمز کپرر، گاخا مشاقلر و رقاسالر تکلیف قلنب بزم جمشد تانگ آتکنچه دوامی ترده. لیکن حاضر مرزا اولوغبیکنین کنگلیگه قل هم سغمسیده. او نماز اصردن کین تمدیگه یالغز شیخ الاسلام برخان الدین حضرتلرنه تکلیف یدده. شیخ الاسلام برخان الدین قرقلرگه بارگن، ساش ساقالگه بدده هم آقارالمگن، کورنشدن نمجان بولسه هم اقتدارله آدمیده. او پدر بزرگواره شیخ الاسلام اسام الدین دی دانا و زکی مرشدلردن بولمسه ده هر قلعه مرزا اولوغبیکگه یان باسب اونو متاسب شیخلرنین فسق و فسادلردن محافظه قلب کلارده. شیخ الاسلام برخان الدین بیده استگه توشلگن گیلمنه بلق بلق باسب ترگه ودده. تله قندلگه ترلگن شملردن یاب یارخ چادرده یالغز آتا بالا اترشر مرزا اولوغبیک هم شخصاده عبدالعزیز هم باشلرنا اصلترب خیال امانگه شنغشگنه ده. شیخ الاسلام مرزا اولوغبیکنین یاندن جایالرکن سیزگه نی بولده دولت پناخ دیده اونین مخزون چخرسگه تکلب. مرزا اولوغبیک باشنه کترب شیخ الاسلامگه سوال نظر بلن قرده. از سلاتن زل الله و فیل ارز دیده شیخ الاسلام، یعنی که سلطانلر الله نین یردگی کلنگسی دور. انشالله اشینگیز اونگیدن کلور. بو غم اندوخ سزده ساخب قرانگه یرشمی دور آن حضرتم. بولار مینه تل وسگه تشکن دیب گمان قلدور. تاجو تختن ایرالب قالشتن قرقده دیب اویلی دور. آه خام سود امگن آدملر آدملر مرزا اولوغبیک یه راستدن اغلا عبدالعزیزگه کستش لده. گویا اوندن ایمنگن دی اندوخ چیکمه نی قلعی تخصر دیده. بنده ای آجز اوز پشتو کمارمدن بولگن فرزندم بلن اروشماخته من سلطنت تلشماخته من. شیخ الاسلام آغر سلسنین پیچنه آرخگه تشلب سیکیم باش چاقده. اوز قبلگاخنین ارادسه فرزند اچون فرز آین در. اونین ارادسیگه باش ایگمگن فرزند استدن حکم چخارماغ پدر اوچون هم فرز، هم قرز دور دولت پناخ. مرزا اولوغبیک بونه اوز اویلب یرگن بولسه هم شیخ الاسلام نین سوزه دلگه خیال تسلی بیرگنده تویلده. آتس شاخروخ مرزادن ایشتکن بر حکایت بی اختیار ایسیگه تشته. باباس امر تیمور پیرم دیب قول بیرگن سید برکه حضرتلاره جهانگرنین یرشلارده همیشه برگه بولارکن. سید برکه حضرتلاره امر تیمورنین خوشنودلگیده خوشنود قیغوسیده قیغوداش اکن. باباسه آلس اورال ساخللارده توختمش خان بلن جنگ قلگنده اونین اخوال تنگ بولب آلتن ارده لشکره استون کلا باشلبده. شنده سید برکه حضرتلاره بر خووچ مایده تاش آلب سکرب آتکه منبتیو تکبر صداسنه اوقب نهره تارتگنه چه қолдаги тошларни ёв томон сочиб юбориб, душман сафига бостириб кирибди. Буни кўрган бутун лашкар ёв қошди деган сувром билан ғанимлар сафига от солдириб борибди-ю, душманни пароканда қилибди.
Shayxul Islom go'yo uning o'ylariga tushunganday, "Toju taxt qo'lingizda erkan, mahkam turing davlatpanoh", dedi vazminlik bilan. "Sahar mardon yo'lga chiqibmiz. Hanuzgacha kechdan chopar yo'q. Hirovul qo'shinlarining ahvoli ne? Bexabarmiz." Shayxul Islom gapini tugatmagan ham ediki, tashqarida ot tuyoqlarining dupori, posbonlarning taxtitli ovozlari eshitildi. Keyin kimdir chodirga kirib, poygakka yumalay ketdi. Uni dabdurustdan tanimay qolgan a'lo hazratlari Shayxul Islomning "Amir jondor Tarxon" deganini eshitib bir sapchib tushdi. Ha, Shayxul Islom yanglishmagan, yalang bosh, belidagi shamshiri bir tomonga og'ib ketgan Amir Sulton jondor poygakda yumalab yotardi. Mirzo Ulug'bek qaltiroq bosib o'rnidan turdi. O'z ovozini o'zi tanimay, "Lashkar!" deb baqirdi. "Hirovul qo'shinlar ne bo'ldi?" Amir jondor qaddini rostladi, lekin Mirzo Ulug'bekka tik qarashga yuragi dov bermadi. Qalpoqsiz, qilich izi qolgan taqir boshini osiltirganicha, "A'lo hazratlari, bir qoshiq qonimdan kechganlar", dedi. "Hirovul qo'shinlar qopqonga tushmish. So'zla, davlatpanoh", dedi Amir jondor. "Shahzodai juvonbaxt kamida 10,000 sipohni pistirmaga qo'yib, davomida kutib yotgan ekan. Bizning qo'shinlarni qopqonga tushirib, nahangda yutib yubordi. Amir Sulton shoh qayda? O'limdan xabarim bor, va lekin amirdan xabarim yo'q, on hazrat." Mirzo Ulug'bek chodirning o'rtasida qora qunduz telpakli katta boshini egib qotib qoldi. Tepadagi shamlarning titroq shulasida u xuddi cho'ng qoyani eslatar, boshidagi uchiga dur qadalgan qunduz telpagi, yonoqlari turtib chiqqan misday qoramtir yuzi, qiyg'ir burni, hatto qalin jingalak soqoli, hammasi toshdan o'yib yasalganga o'xshardi. "Tungakda yumalab yotmay, o'rningdan tur, Amir", dedi u Amir jondorga. "Boshingdagi amirlik alomating qayda? Belingdagi qilichingni to'g'irla. Borakalla senday sarkardaga." Mirzo Ulug'bek hansirab so'zida to'xtadi. Uning tomirlarida bobosining qoni jo'shar, yuragida bobosining hislari ko'pirardi. "Quyon yurak amirlar, agarchi senlar shahzodadan qo'rqsanglar, u bilan o'zim olishaman." Amir jondor orqasi bilan tisarilib chodirdan chiqdi. Mirzo Ulug'bek yalt etib o'g'liga qaradi. Shahzoda Abdulaziz rangi o'chib, ko'zlari bejo javdirab o'tirar, pastki jag'i g'alati qaltirar edi. Mirzo Ulug'bek yuragi uvushib, "Bor", dedi. "Yasovul boshiga ayt, barcha amirlarga, ayonu boyonlarga farmon bersin, darhol chanoqiga yig'ilsin." Mirzo Ulug'bek joyiga borib o'tirdi. U hamon qaltirar, ko'zlarining chaqnashida, burun kataklarining pirpirashida bo'lakcha bir qat'iyat va shiddat bor edi. Shayxul Islom Burxoniddin sekin egilib, uning tizzasiga qo'lini qo'ydi. "A'lo hazratlari, ne qilmoqqa jazm etdilar?" "Urushmoq", dedi Mirzo Ulug'bek keskin. "Inshaalloh, ishingiz o'ngidan kelgay", dedi Shayxul Islom. "Ammo bandayi ojizning maslahati bu error. Bir ikki tuman lashkarni ishonchli amirlarga topshirib, qolgan lashkar bilan Samarqandga qaytmoq maqbul. Qala mustahkam, fuqaro sizga sodiq, on hazratim." Mirzo Ulug'bek miyig'ida kulimsiradi. "Ishonchli amirlar kimdir? Amir Sulton shoh bor, Amir jondor bor, a'lo hazratim. Tag'in o'ylab ko'rmoq darkor. Bu masala bandayi ojizdan ko'ra sizga ayondir, on hazratim." Mirzo Ulug'bek indamadi. Sal o'tmay chodirga birin-ketin lashkarboshilar, tuman va hazora sarkardalari, saroy mahramlari kirib kelishdi. Saroy udumiga ko'ra har kim o'z rutbasiga qarab katta saropardadan joy oldi. Birinchi bo'lib o'ng qanot sarkardasi Amir Idris Tarxon kirdi. Mo'ylovga o'xshagan qoshlari bir-biriga tutashib ketgan bu sertuk amir qovog'ini yozmay ta'zim qildi-da, kamoli viqor bilan yurib Shayxul Islomning yonidan joy oldi. Undan keyin semizligidan hansirab nafas olgan yum-yumaloqqina Amir Iskandar Barlos kirdi. Kirdi-yu, qo'l qovushtirganicha pildirab borib to'rdagi qorong'iroq burchakka tiqildi. Amir Iskandar Barlosdan keyin Amir jondor kirdi. U boshiga tilladan jilo berilgan va amirlik alomati taqilgan po'lat dublg'a kiyib olgan, egnida qizil-movut to'n,
belida oltin bandli qilich, hatto harakatlaridagi boyagi taraddud va qo'rquv yo'qolib, yana amirlarga xos mahobat va kibri havo paydo qilgan edi. Mirzo Ulug'bekning ishorasi bilan u Shayxul Islomning yonidan joy oldi. Hamma sukut saqlardi. Mirzo Ulug'bek uyqusizlikdan qizargan ko'zlari bilan amir va sarkardalariga bir-bir tikildi. Mana uning suyangan tog'lari. Hammasining ustida avrasi movud, suvsar va tulki po'stin qimmatbaho kimxob tun, boshlarida lal va inju qadalgan qunduz telpak, tilladan jilo berilgan uchlik dubulg'a, bellarida kumush va oltin kamar, dastalari fil suyagidan yasalib, dur qadalgan qilich va xanjar. Bularning hammasi Ulug'bek davrida arkoni harb va arkoni davlat bo'lishdi. Yuksak rutbalar olishdi. Lekin bu kun boshiga mushkul tushganida qay biriga ishonadi? Qay biriga suyanadi? Buni on hazratlarning o'zi ham bilmaydi.